Bizda новинка, yangi kelgan поступления larimizdan yana shunaqangi chiroyli безрукавка nimchamiz bor. Judayam chiroyli, qizlarjonlar. Bu ham ikki taraflama kiyiladi. Ham usti, ham ichini kiysanglar bo'ladi. Bu modelimizni uzunligi 70 bo'ladi. Мех ini qaranglar. Чернобурка лиса, shunaqangi yumshoq. Judayam ranglari chiroyli. Mana bunaqangi кашемировый anaqa bilan, material bilan комбинированный qilingan. Yonida cho'nchaklari bor, ikki tarafida. Cho'nchagi bor. O'zini mana tugmachalari bor orasida. И mana bu yerda mana bunaqangi mana петля si bor, mana bunaqa резинка. Shularni taqsanglar bo'ladi. Orqa tarafi полностью mana shunaqa кашемировый bo'ladi. Rangichi shunaqangi chiroyli shokolad. Chokomi, темный shokoladmi, mana. Ichki qismida o'girganimizda yoqalari mana shunaqa мех li bo'lib turadi. Mana ichki qismida ham cho'nchagi bor. Qaranglar. Mana. И mana bu tarafida ham tugmachasi bor. Mana петля, mana резинка sini taqsanglar bo'ladi. Judayam chiroyli. Ikki taraflama kiyiladigan modelimiz.